Bolasi nobud bo'lgan, bolasi rivojlanmagan, o'lib qolgan ayollarimiz, ya'ni momentda 60 tadan ortiq shunaqa ayollarimiz nazoratimda. Qo'limda ham Qashqadaryo viloyatidan qaynonamiz kelganlar. Kelinimiz ikkita homilasi 4 oylik va 6 oyligida nobud bo'lgan. Sabab, birdaniga to'lg'oq tutib, tug'ib qo'yadi. Hozir bularni to'liq tekshiruvlarini qilamiz, nazoratda bo'ladilar va qaynonasiga aytyapman, endi siqilish, zerikish yo'q. Mani qabulimga kelgan har bitta ayol позитивный xarakterda bo'lib, kulib keladi, ixlos bilan keladi va sizning bag'ringiz ana endi sog'lom farzandlar bilan to'ladi. Bizni kimdan eshitib keldingiz? Uchta qaynsinglim bizga uchrashgan ekan, farzandli bo'lishdi shular. Farzand ichiga nobud bo'lgan. Undan keyin sog'lom tug'ishdimi? Tug'ishdi. Ha. Asosiy maqsadim, meni qabulimda kelgan, bolasi rivojlanmayotgan, bolasi nobud bo'lgan, bolasi tug'ma nuqson bilan bo'lib, ikkinchi homilasini soppa sog'lom tug'ilishiga yordam beramiz va bizda kelganlar har doim yaxshi natijaga erishadi. Allohdan shuni doim iltijo qilib so'raymiz.